assalomu alaykum hurmatli mijozlar real estate murod kanalini kuzatib borayotgan obunachilarimiz ya'ni faqatgina youtube platformasida bizani kuzatib borayotgan obunachilarimiz sizlar tarafdan ko'p savollar kelib tushdi ya'ni albomni formatda bizga video olib bering deb chunki biza ko'pchiligimiz televizor orqali ko'ramiz ya'ni televizor orqali sizni portretniy formatingiz noqulay bo'lyapti degan mijozlarimizdan uzrimizni so'raymiz chunki bizani asosiy yo'nalishimiz baribir instagram facebook va tiktok orqali bo'ladi chunki u yoqda bizani YouTube ga qaraganda ancha ko'p va bizani syomkaga ajratilgan vaqtimiz ko'p emas ya'ni biz kelib tezroq qisqa vaqt ichida syomka qilib chiqib ketishimiz kerak kvartira bo'ladimi uchastka bo'ladimi yoki alohida turgan bino bo'ladimi hammasini tez vaqt ichida syomka qilib chiqib ketishimiz kerak shu sababli biz ham portretni, ham albomni qilishga ulgurmayapmiz undan tashqari bizani mobilografimiz ham bitta obyektni ikkita montaj qilishga sal ulgurmay qoladi shuning uchun shu sababli endi o'zimizi shug'ullanadigan obyektlarni maksimal darajada harakat qilamiz albomniy formatda olishga bugungi mana videoyimiz ham albomniy formatda bo'lyapti va hozir man sizlarga oltmish sakkiz kvadratli kvartiramizni kiraverishdan boshlab qisqa video obzorini qilib beraman bu kvartiramizni joylashgan joyi yunusobod tumani manzara 7 yettinchi qavatida joylashgan shundoq xonadonimizga kirib kelaverish vхоdnoy eshigimizni kirib kelishimiz bilan o'ng qo'limizda damafonimiz da, joylashgan qulay eshigimizni yonida domafon keyin kirib kelganimizda chap qo'limizda bo'lsa st mebellarmiz qilingan mebellarimiz ikki yon tarafi ko'rayotganinglardek oynali qilingan o'rtada yumshoq mebel ya'ni kelib shundaq o'tirib oyoq oh, kiyimlarni kiyib olish uchun qulay bu yerda o'zini вшилкаar ilingan va kvadraturadan maksimalni foydalanilgan tepada ko'rvotganinglardek u yerda ham shkaflari qilingan ya'ni bemalol tepaga ham e, oyoq kiyimlarni joylab qo'yasizlar bemalol joylab qo'yish uchun hamma sharoitlari qilingan uzun yo'lak yo'laklarimiz ko'rayotganinglardek chiroyli attachenta qilingan remontimizni stili neo klassika stilida bitgan albatta o'zinglarni fikringlarni yozib qoldirishni unutmanglar qanaqa chiqqan remont va nimani o'zgartirgan bo'lardinglar xonadoni kirib kelishimiz bilan o'ng qo'limizdagi xonamiz bu bitta zal zalimizni ranglariga moslab yorqin undan ya'ni undan yorqinroq qilib mebellarimiz ilingan pardalarimiz qilingan texnikadan bu xonamizda televizorimiz qo'yilgan bu xonamiz zalimiz bo'ldi keyin shundoq kirib kelishimiz bilan xonadonimizga o'ng qo'limizdagi xonalardan boshlab davom ettiramiz bu oshxonamiz oshxonamizda shundoq kirganimizda chap qo'limizda bu yerda stol stulimiz qo'yilgan endi baribir uch xonali kvartirada mana mana shunaqa ko'rayotganinglazdek kichkina stol stulimiz qilingan bu yon tarafda bo'lsa oshxona jihozlarimiz ya'ni bemalol oshxonada ovqat mana shu yerda tayyorlab shundoq yonida mana mana shu yerda ovqatlanib o'tirsanlar bo'ladigan sharoitlari qilingan va yana bu oshxonamizni eng chiroyli tarafidan bittasi bu oshxonamizni o'zini balkoni bor balkondan shundoq chiqishimizda o'ng qo'limizda dvorimizni ko'rinishi bu dvorni o'zi manzarani dvorini ko'pchilik biladi va bu domimiz bo'lsa shaharni eng baland cho'qqisida joylashgan desak ham bo'ladi chunki mana shu kvartiramizdan tog' yonbag'irlari ham ko'rinib turadi keyingi xonalarimizga o'tamiz bu oshxonamizdan keyingi xonamiz bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz bu yotoqxonamizda o'zini mana mana shunaqa кроватlari qo'yilgan ko'rib ko'ravotganinglardek dars qilish uchun mana mana shunaqa jihozlari qilingan panoramniy oynalarimiz qo'yilgan va bu yon tarafimizda bo'lsa tshkaf qilingan shkafimiz oynali oynalik qilish juda moda bo'lyapti hozirgi kunda mana shunaqa chiroyli oynali sшhкафflarimiz qo'yilgan bolalar xonasida keyingi xonamiz bo'lsa bu ota onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz yotoqxonamizda ham jihozlarimiz mebellarimiz qo'yilgan mebelimizni tepasi ham ko'rib ko'rayotganinglardek mana shunaqa yumshoq mebelniy qilingan xuddi shu mebellarimizga moslab turib mana shu krovatimizni tepasiga moslab televizorimizni orqa tarafi ham ko'rib ko'rayotganinlardek xuddi shunaqa mebelniy qilingan televizorlarimizni qo'yilgan ko'rib ko'rayotganinglardek va bu xonamizda ham o'zini bu yerda s shkafi joylashgan shkafimiz ham oynali o'sha aytib o'tganimizdek hozirgi kunda trendga chiqayotgan shkaflardan bittasi keyin bu xonamizda ham ota onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamizda ham o'zini televizori qo'yilgan va bu yon tarafimizda bo'lsa konditsionerimiz qo'yilgan keyin xonadonimiznia shu yo'lagida o'ng qo'limizda xonalarimiz bo'lsa chap qo'limizda санузелiz bu yon tarafda o'zini vannasi joylashgan vanna bilan sanuзелmiz раздельный qilingan albatta o'zinglarni fikringlarni yozib qoldiringlar разdelniй bo'lgani qulaymi yoki bitta сaмеhennый bo'lgani qulaymi endi mani fikrim razдеlный bo'lgani albatta qulay chunki sanuzelda kimdir bo'lsa bemalol vannaga ham odam kirib chiqsa bo'ladi shuning uchun раздельный bo'lgani qulay ya'ni siz ham planirovkaga agar kvartira olib bo'layotgan bo'lsangiz bizani maslahatimiz разделniй qilib qo'yinglar санузел bilan vannani juda qulay bo'ladi chunki an eski domlarimiz borku oldingi ya'ni novoстрoйka emas oldingi betonli domlarimizda ham ko'pida deyarli 90% foizda razdelni санузелl bo'lgan kvartirani baholab o'tishni unutmanglar qanaqa chiqqa remont va nimani o'zgartirgan bo'lardinglar ranglari qanaqa tanlanganligi to'g'risida izohlarda ya'ni kommentariyalarda yozib qoldirishni unutmanglar va bizani kanalga podpisatsiya bo'lib like bosishni ham unutmanglar nimaga unaqa deyapmiz chunki like bosishni unutmanglar degan videolarimizda like ko'p agar unaqa demasak xuddi odamlar esigzdan chiqib qolib layk bosmayotgandek qoldirishyapti videolarimizni hozir endi man sizlarga dvorimizni o'zi ko'pchilik ko'rgan bu dvorni hozir dvорrimizdan qisqa video obzor qilib beraman bu dвorimizni ko'rib turib kichkina shaharcha deb ham atasak bo'ladia chunki qaranglar bu bu domimiz joylashgan bu yon tarafda domimiz pastda dommiz mashinalarni ko'pligini ko'rsangiz, жительlarnikiga parkovkalar ham yetarli darajada qilingan albatta o'zinglarni fikringlarni kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar shunaqa formatda ko'proq videolar olaylikmi yoki portretli formatda qovursinmi o'tgan kuninglar xayrli va barokatli o'tsin telefon nomerlarni videoni opisaniyasida yozib qoldiramiz